Qadrdonim, ölümni yoddan chiqarmang, chunki u bizni yoddan chiqarmaydi. Bu hayotda ongi butun har bir inson borki, u albatta ölüm haqida o'ylab ko'radi. Ölüm vaqtidagi holat va undan keyingi hayot haqida faqat bu dunyoni tark etganlargina bilishadi. Lekin inson tinib-tinchimas bo'lganligi, ko'plab ma'lumotlarni bilishni xohlaganligi sababli izlanishdan charchamaydi. Biz ushbu mavzuda qiziqib ko'rdik. Shunga ko'ra, diniy va ilmiy ma'lumotlarni sizga taqdim etishga, shu bilan bir oz bo'lsa-da o'lim haqidagi tushunchani yoritishga qaror qildik. Aslida, o'lim bu nima? O'lim har bir mavjudot, nabodot, hayvonot, qisqasi, tirik organizm hayot faoliyatining butunlay to'xtashi bo'lib, ortga qaytmas jarayon hisoblanadi. Tegishli soha vakillari o'limni ikki toifaga ajratmoqdalar. Bu tabiiy va notabiiy o'lim. Tabiiy ölüm bu, normal fiziyologiya qonunlarga muvofiq belgilangan vaqt o'tishi natijasida tananing qarishi sababli paydo bo'ladi. Notabiiy ölüm esa o'z-o'zidan ma'lumki, bu tashqi kuch ta'sirida sodir bo'ladi. Xo'sh, o'limdan keyin bizni nimalar kutadi? Boshqa dunyo bormi? Biz faqat biologik mavjudotmizmi yoki har birimizni o'limdan keyin boshqa dunyoga olib boradigan ruh bormi? Ongda yuzaga keladigan ko'plab savollardan biri o'lim oldidan odamning his-tuyg'ularining noaniqligidir. Olimlar tomonidan bir necha yillar davomida olib borilgan kuzatishlar, tajribalar, tadqiqotlar haqida ba'zi bir ma'lumotlarni oshkor qilishdi. Unga ko'ra, mutaxassislar klinik o'limdan omon qolgan 150 bemordan so'rovlar olib borib, ularning og'zaki va yozma tarzda keltirgan qandaydir vaqt oralig'ida guvohligida bo'lgan holatlarni o'rganishdi. O'lim yoqasida bo'lgan har 10-chi kishi g'ayritabiiy his-tuyg'ular haqida gapirar va boshqa dunyoga tashrif buyurganini izohlashar edi. Lekin ularning har biri uchta bir xil his tuyg'ularini tasvirlab berishgan. Ular qorong'u zulmat, tanadan chiqayotgan ruhning holati va yorqin nurni eslab qolishgan. Ba'zi tirik qolganlar tanadan chiqib, farishtalar va ruhlar bilan uchrashganini ham aytishgan. Eng hayratlanarlisi shunda ediki, omon qolganlarning aksariyati tibbiyot xodimlarining suhbatlarini deyarli so'zma-so'z takrorlashgan va ularning harakatlarining tartibini juda aniq tasvirlab berishgan. Bemorlarning 3dan 1 qismi hamma narsa juda sekin sodir bo'lganini va to'xtab qolgandek bo'lganini aytishgan. Bundan tashqari, qorong'u zulmatgacha ularning ba'zilari juda ko'p og'riqni yoki yoqimli hislarni boshdan kechirishganini ma'lum qilgan. Klinik o'limdan omon qolganlarning bari quyida keltirilgan holatlarni boshdan kechirishgan. Bular qo'rquv, hayvonlar yoki o'simliklarning tasvirlari, yorqin nur, oila a'zolarining siyrati va umri mobaynida sodir bo'lgan voqealarni tez fursatda ko'rishganini ta'kidlashgan. Ba'zi bemorlarning kechinmalari olimlarni hayrat bilan birga dahshatga soldi. Bir bemor, "Men olov ichidan o'tishim kerak bo'lgan vaqtda uyg'ondim" desa, boshqasi, "Men tik holda ko'milgan tobutlardagi insonlarni ko'rdim" degan. Inson bu dunyoda yashar ekan, ko'pincha u o'zining ajalini, o'limini keladigan vaqtni juda uzoq deb o'ylaydi. Orzu umidlarini ko'pligidan ham u shunday fikrga borsa kerak. Ajal esa hech kim kutmaganda keladi. Din bilan bog'liq ma'lumotlarda jon berish achchig'i, azobi uning butun badan a'zolariga tarqalishi tushuntirilgan. Bir manbada jon berish alami achchig'i qilish bilan urgandan ham qattiqroqdir deyilgan. Uning og'rig'i tananing barcha qismiga tarqalishi keltirilgan. Nabiy sallallohu alayhi va sallam robbilariga yo'liqishlardan bir oz oldin idishdagi suvdan qo'llariga olib, uni muborak yuzlariga surtar va Allohdan o'zga iloh yo'q, albatta o'limning masligi, achchig'i bordir dedilar. Ko'plab kishilar jon berishlari chog'ida ovozlari pasayib, ingrashlari kamayib, quvvatlari zaiflashib, butunlay holdan to'yib qoladilar. O'lim mashaqqati qalbga qattiq og'riq olib keladi. Oxir oqibat bu og'riq butun tanani egallab oladi. Bu og'riq tananing barcha joyini bo'shashtirib, har bir a'zoni o'z vazifasini bajara olmaydigan holga keltiradi. Payg'ambarimiz alayhis solomdan rivoyat qilinadi. O'limi yaqin qolgan kishida 3 holatni kuzating deganlar. Bular peshonasida ter toshishi, ko'zlaridan yosh oqishi va lablarining qurishi. Bu holat Allohning ushbu kishiga tushirgan marhamati deyilgan. Agar jon taslim qilayotgan kishi bo'g'ilganday xirillasa, rangi bo'g'ilib qizarsa, lablari kulrang tusga kirsa, bu unga Allohning azobidir deganlar. Bundan tashqari, bu og'riq aqlni band etib, tilni gapirolmaydigan soqov qilib, butun tanani zaiflashtirishi keltirib o'tilgan.
Qanchadan qancha kişiler ölümü yaqinlashganda butun tanasını egallab olgan og'riqni bir oz yengillashtirish maqsadida ingrash va qichqirishga harakat qiladi. Ammo bunday qila olmaydi, chunki og'riq tananing ustidan ham, ichki tarafidan ham qamrab oladi. Tili qisqarib, barmoqlari g'ujanak bo'lib, tana a'zolari soviy boshlaydi. Insonlar esa u kishining atrofiga to'planib yig'lagan hollarda, "Hoy falonchi, senga nima bo'ldi?" deb so'rashadi. U bo'lsa, butunlay boshqa olamga o'lim bilan olishish holatida bo'ladi. Atrofdagilarning kimligi va ular nima deyishayotganligini umuman anglamaydi ham. Bu paytda joni uzilayotgan odam atrofdagilar ko'rmayotgan narsalarni ko'rib, ular eshitmayotgan narsalarni eshitadi. Ya'ni uning ruhini qabz qilish uchun tashrif buyurgan farishtalarni ko'radi. Alloh taolo bu holatni Qur'oni Karimda shunday bayon qiladi. Past qachonki kishining joni halqumiga yetganida jon berish paytida holbuki o'sha vaqtda sizlar qo'lingizdan hech ish kelmay qarab turursiz. Biz unga sizlardan ko'ra yaqinroqdirmiz, lekin sizlar buni ko'rmassiz. Bu holat banda uchun Alloh tarafidan yo xush xabar yo noxush xabar bo'lib kelishi mumkin. Farishtalar u bandaning jonini olish uchun yo oppoq yuzli, nurli holatga kelishadi, yoki qop-qora yuzli, qo'rqinchli bir holatda kelishlari mumkin. O'lim har bir banda chin ko'ngildan ishonadigan va bir kun o'zi ham shak shubhasiz yo'liqadigan haqiqatdir. Albatta, bir kun hammamizning ketishimiz hamda kimsasiz qabrga yotishimiz bordir. Zero Alloh taolo o'zining kalomida shunday marhamat qildi: "Har bir jon o'lim achchig'ini totquvchidir. Qiyomat kunida albatta mukofotlaringiz sizlarga to'liq to'kis berilur. Bas o'sha kuni kim do'zaxdan uzoqlashtirilib jannatga kiritilsa, demak u katta yutuqga ega bo'libdi. Bu dunyo hayoti esa faqat g'urur, aldov matohidir." Barchamizning qanchadan qancha do'stu birodarlarimiz, yaqinlarimiz, suhbatlashib dardlashadigan sirdoshlarimiz hozirgi paytda qabr deb atalmish zulmat ichida yotibdilar yoki bir kun yotadilar. Hozircha biz ular haqida shunday fikrdamiz. Bir kun kelib esa ular ham biz haqimizda shunday fikr bildirishadi. Xo'sh, bizning qabrdagi ahvolimiz nima bo'ladi? Barchamiz o'sha ayriliq kuniga qanday tayyorgarlik ko'rishimiz lozim? O'lim bizni yaqinlarimizni olib ketish bilan birga bizga ham bir kun shu navbat kelishini eslatib o'tadi. O'lim bizga eng katta ibrat maktabi bo'lib xizmat qilishini ko'pchilik unutib qo'ygan. Xo'sh, biz ushbu ibrat maktabini darslarni qanchalik o'zlashtirmoqdamiz? Undan qanchalik xulosa chiqardik? Har birimiz deyarli har kuni bir insonni so'nggi manzilga kuzatamiz yoki bu haqda eshitamiz. Biroq ko'pchiligimiz bunga hech narsa bo'lmagandek qarashga odatlanganmiz. Aslida o'lim farishtasi qanday ko'rinadi? Agar kishi saodat ahlidan bo'lsa, o'lim farishtasini chiroyli suratda ko'radi. O'lim farishtasi va u bilan birga kelgan rahmat farishtalari bandaga yuzlari oq, xushsurat holda ko'rinadi. Ular bandaning boshi tarafda o'tirishadi va "Ey banda, Allohning senga bo'lgan rizosidan xushnud bo'l" deyishadi. Shunda banda jannatdagi manzilini ko'rar ekan, keyin o'lim farishtasi "Ey pokiza ruh, Allohning mag'firat va rizosi sari chiq" deya ruhni tanadan chiqarsa, agar banda badbaxtlar ahlidan bo'lsa, o'lim farishtasini boshqacha suratda ko'radi. Bunda o'lim farishtasi bilan birga azob farishtalarini ham ko'rar ekan. Barchalari qora yuzli bo'lishadi. Keyin o'lim farishtasi bandaning bosh tarafiga o'tirib, unga Allohning g'azabi bo'lishini xabar beradi. Shunda u do'zaxdan manzilini ko'radi. Keyin farishtaga "Ey nopok nafs, Allohning senga bo'lgan g'azabi va azobidan xabardor bo'l" deyishi keltirilgan. Banda o'lim yaqinlashib farishtani ko'rganda quvvatdan ketadi, harakat qila olmay qoladi. O'limga taslimlik holati paydo bo'ladi. Ko'ngli ayniydi, talvasa boshlanadi va ko'zlari yoshlanadi. Gapirishga layoqatsiz, madorsiz bo'lib qoladi. U hamma gapni eshitadi, ammo javob qaytara olmaydi. U hamma narsani ko'radi, ammo uni atrofdagilarga tushuntirib izohlab bera olmaydi. Yuragi behalovat bo'ladi. Uning yurak urishi izdan chiqadi. O'lim talvasasi qattiq bo'lganidan goh o'ziga kelib, goh o'zidan ketishiga hatto ko'pchiligimiz guvoham bo'lganmiz. Ba'zi bir manbalarda inson vafot etishi onlari yaqinlashib kelayotganligini ushbu alomatlarda keltirilgan. Birinchi, ko'zning bir nuqtaga uzoq tikilib qolishi. U Musallamma radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam Abu Salamaning oldiga kirdilar. Uning ko'zlari bir nuqtaga tikilib qolgan edi. Keyin u zot uning ko'zlarini yumdilar va "Agar ruh qabz qilinsa, ko'z ham unga ergashadi" dedilar. Muslim va Ahmad rivoyatlari. Ikkinchi, barcha tana a'zolari bo'shashgani uchun pastki jag'ning ham bo'shashib, tez-tez ochilib ketishi. 3-chi, yurak urishining to'xtovsiz betartib urishi. 4-chi, butun tananing soviy boshlashi. Insonning go'zal xotimasining alomatlaridan Abu Dovud va Hokim rivoyatlarida kimning dunyodagi oxirgi so'zi "La ilaha illalloh" bo'lsa, jannatga kiradi deyilgan.
Rubayda ibn Husayb raziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Men Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning mu'minning o'limi peshonadan ter chiqishi bilan bo'ladi deganlarini eshitdim deyilgan. Abdulloh ibn Amr raziyallohu anhumodan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dedilar: "Qaysi bir musulmon juma kuni yoki juma kechasi vafot etsa, Alloh uni qabr fitnasidan saqlaydi. Shuningdek, Allohning to'ati ustida vafot etish, masalan, namozda, ro'zador holda, haj yoki umra qilayotganda va hokazo hollarda vafot etish, Alloh kimga yaxshilikni xohlasa, uni solih amalga yo'llab qo'yadi va o'sha amal ustida jonini oladi" deyilgan. Ko'pchilik musulmonlarning maqtashi. Anas raziyallohu anhu dedilar: "Bir janozani ko'tarib o'tib qolishdi. Odamlar o'sha mayitni maqtashdi. Shunda payg'ambar alayhissalom vojib bo'ldi" dedilar. Keyin boshqa janozani olib o'tishdi. Odamlar u mayitni yomonlashdi. Bu safar ham payg'ambar alayhissalom vojib bo'ldi" dedilar. Shu payt Umar ibn Xattob raziyallohu anhu nima vojib bo'ldi deb so'raganlarida, "Ul zot, sizlar maqtagan mayitga jannat vojib bo'ldi. Sizlar yomonlagan mayitga do'zax vojib bo'ldi. Sizlar Allohning yerdagi guvohlarisiz" deb javob berganlar. Bundan tashqari vafot etgan kishining yuzida tabassumning paydo bo'lishi, ko'rsatkich barmog'ining ko'tarilishi, yuzning yorishib, yaraqlab ketishi va unda xursandchilik alomatlarining zohir bo'lishi. Albatta bu o'lim farishtasidan eshitgan jannat xushxabarining yuzda aks ettirishidir. Yomon xotimaning alomatlari esa shirk ustida yoki Alloh va Rasulining buyruqlarini mensimagan holda vafot etish. Masalan, namozga beparvolik qilib turganda, xamr iste'mol qilib turganda, qo'shiq, musiqa yoki turli behayo filmlar tomosha qilayotganda, umuman Allohning g'azabiga sabab bo'ladigan ishlarni qilib turganda vafot etish. Vafot etayotgan paytda qovoqning solinishi, yuzning qorayishi, yuzda norozilik asarining zohir bo'lishi. Albatta bu norozilik farishtadan eshitilgan Allohning g'azabi haqidagi xabar tufayli yuzaga keldi. Butun jasadni qorayib ketishi va hokazo. Fursatni qo'ldan bo'y bermasdan turib tavba qilib olaylik. O'lim farishtasi kelib qolmasdan oldin otni qamchilaylik. Chunki biz bu dunyoda qilgan barcha ishlarning mukofotini yoki jazosini farishta jonimizni olayotgan chog'dayoq ko'ra boshlaymiz. Shunday ekan, yaxshilik urug'ini ekaylik azizlar.